Aa, taze hava, tenge deva. Nima balo qumbi bu? Ona Toshkentning bori shu. Qilmishlarimizga jazo bu. Changmi bu, bulutmi bu? Ey tog'lari ko'klarga salom bergan zo'r o'lka. Nima uchun boshingda quyuq bulut? Ko'lanka. Havo almashtiray deb shaharga kelgandim. Uyda qolsam bo'lar ekan. O'zi havoni mana emas, Toshkent almashtirish kerak ekan. Ya bundan battarini ham ko'rganmiz. Mayli, yaxshi bo'lib ketar. Toki tinmay to'xtovsiz daraxtlar kesilarkan, yomon bo'lsa bo'ladiki, qaytib yaxshi bo'lmaydi. Gapingizga tushunib bo'lmaydi. Prezidentimiz tomonidan daraxtlarni kesishga moratoriy e'lon qilindi, cheklanmagan muddatga. Moratoriydan keyin yana 49 ming daraxt kesildi. Kirib qopsiz uzlatga. Bu Toshkentni o'zida. Bo'ldimi? Tushunarlimi? Ma'lumotni kim berdi? Ekologiya vazirligi. Changdan xalos bo'lish uchun o'zi nima qilish kerak? Ko'proq daraxt ekish kerak. Borini kesmaslik kerak. Qurilishni kamaytirish va tartibga solish kerak. Zavodlarga, sanoat korxonalariga filtr o'rnatish zarur. Havoni zaharlovchi ko'mir, mazut yoqishni to'xtatish zarur. Yana bitta sabab tirbandliklar. Shoshmay tur, baraka topkur. Birovga qilayotganlar o'sha viloyatliklar. Shaharni ham iflos qilyapti. Bunga chora ko'rish kerak. Viloyatliklarga kunlik pasport joriy qilish kerak. Bugun 9 ta mol soyovdim. Hozir 10 ta qilib qo'yay. Voy qurdi. Bo'ldi, o'zingizni bosing. Farosatingga o'ynab qo'yay. Ajratmachilik qilasan, o'zing ham asli viloyatli bo'lasan. Barchamiz bitta joylik. Faqat tug'ilish boshqa. Vodi, Toshkent, Yovoha, hamma o'zbekistonlik. Irqchilikni qo'yaylik, tabiatni o'ylaylik. Toshkent iflos havo bo'yicha yana birinchi o'rinda. Oh, yashasin O'zbekiston! Dunyo arenasida ta'rifi bo'ldi doston. Dada, bu juda yomon. Antirekord, isnod bu. Bundan uyalish kerak. Hamma kurashishi kerak. Ha, haligi bitta qizim bor edi-yu, oti nima edi? O'rigula. Bilasizmi? Ha? Ye, men ham bilaman. Novdalarni bezab g'unchalar tongda aytdi hayot otini. Tomi ketgan ukag'ar. O'rigula, blogeru. Eko video qiladi. Xalqqa oson bo'lsin deb, eko ongliylik o'ssin deb tinmay harakat qiladi. Yaqinda ko'krak nishoni oldi. Tabiat himoyachisi bo'ldi. Mukofotiga 1 million so'm oldi. A tabiat himoyachisi bo'lsa, ana o'sha kurashsin. Daraxtlarni kesishyapti. Dey qarab turibdi. Eshigimi tagida bir dunyo mo'sir turibdi. Mo'sirchilar kelmayapti. Bilmayman qayerda yuribdi. Ana o'shani yoritsin. Mo'sirchi aslida biz, ular tozalovchilar. Biz tanballar baxtiga yaxshiyamki bor ular. O'rigula qilayotgan ish majburiyat, insoniy burch. Sizni, meni, xalqniki. Hayotni missiyasi bu. Ko'nsak ham, ko'nmasak shu. Tabiatni asraylik. Foyda keltira olmasak, jilla qursa zarar bermaylik. Silofan paket o'rniga mato shopper tutaylik. Birozgina qunt qilib chiqindini saralaylik. Chor taraf yotmasdan maxsus idishga tashlaylik. Suvni endi tejaylik. Inson bo'laylik. Inson bo'laylik. Yangi telefon oldim. Ye, qani bitta ko'raylik. Yangi hayot olib bo'lmaydi. Muddatli to'lovga bu. Ish joy kerak bo'lmaydi. Menimcha muddatimiz tugayotganga o'xshaydi. Pasport plastik yetadi. O'zi tashlab ketadi. Plastiklar bir kuni boshimizga yetadi. Boshlang'ich to'lovi yo'q. Bo'lib to'laymiz. Xunrezliklar badalini bo'lib to'layotganga o'xshaymiz. Men shuncha hosil qildim. Qayerdan oldingiz? Telefonchi uzdanmi? Boshqa qayerdan ham bo'lardi? Voy dod, men nima qildim?
Şu günlerde ol olmayıp ben doyup nefas. Ne kadar bu şehir men için goya kafas. Huylar kuruladı hamada hoyu havas. Lekin tabiatımızın işleri joy demez. Şu günlerde ol olmayıp ben doyup nefas. Gapırsam ortalarım dedim menge koyun deme. Başkalar biz bilmiyimiz bu bizni boyun demez. Kuzini otçe insan biz oyun demez. Hama narsa gerek tez ve tayarı. Bazılar maksat yolu da bez ve ayarı. Bu huylarda merkez geçe tez de ve yoruh. İnsan nafsıdan bezdi sayarı.